Обращение к родному городу. По такому поводу хочу. Assalomu alaykum. Sartaroshxonami? Ah, ke. Точно sartaroshxona, qassobxona emasmi? Mana shunaqa ko'p savol beraversang, qassobxonaga aylanadi. I, quyoshmi aka? Bulutdan bo'lgin kelyapmiz. Onasini bittada bulutlar orasida paydo qilib qo'yadi. Savol bermasdan o'tir. Yuv boshing. Siz yuvmaysizmi? Jin demasa men o'zimni boshimni ham yuvmayman. Yuv. Yuv tez-tez. Aka, qo'lingizga erk bermang. Cho'laq. Men mashhur futbolchi Niklas Jekson o'yindan oldin soch oldirgani kelgan. Ko'p gapirganim uchun oyog'imni urib sindirdi. Shu yerdaman.